Turkmanistonda xalq oqsoqolining navbatsiz non olishga urinishi mushtlashuvga olib keldi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. 14-sentyabr kuni Doshog'uz viloyatidagi un zavodi yaqinidagi do'kon oldida non uchun navbatda turganlar o'rtasida mushtlashuv yuz berdi. Doshog'uz shahridan kelgan 4 nafar oqsoqol navbatsiz non sotib olmoqchi bo'lishganida odamlar ularga qarata baqira boshlashdi. Ularga qarata mamlakatni siz shu darajaga keltirib qo'ydingiz. Siz tufayli odamlar bir-biridan non topa olmay qoldi. Siz xalq oqsoqoli emas, o'z qorningizni oqsoqol siz deya yopirila ketishdi deya xabar beradi Ozodlik muxbiri hodisa guvohlarining so'zlariga tayangan holda. Ozodlik yuz bergan hodisaga oydinlik kiritishga urindi, ammo bu 4 kishining shaxsini aniqlay olmadi. Kuzatuvchilarning fikricha, Turkmaniston mustaqillikka erishganidan beri Yoshulli oqsoqol institutidan mamlakat rahbariyati tomonidan davlatni boshqarishda muhim instrument sifatida foydalanib kelgan. Shu bilan birga Ozodlikning Doshog'izdagi muxbiri mintaqada non yetishmasligi bilan bog'liq vaziyat haqida xabar beradi. Xalq qiynalib qoldi, un umuman yo'q. Xalq och qolgan, deydi muxbir. Iyun oyida Ozodlik muxbirlari Doshog'iz viloyatining Boldumsoz atrofida non xarid qiluvchilardan pasportlarini ko'rsatish talab qilinayotgani haqida xabar bergan edi. Turkmaniston davlat ommaviy axborot vositalari mamlakatda davom etayotgan inqiroz haqida eslatmaydi, balki mamlakatda oziq-ovqat mo'l ko'lchiligi haqida ma'lum qiladi.